Do'kon so'raganlarga, ya'ni do'kon sotiladi. Adres Surxondaryo viloyati Sarasa Center'dan, ya'ni Crocs'dan yangi qurilgan do'kondan ichkarida 36 kvadratlik do'kon sotiladi. Videorolik davomida ko'rib o'tamiz albatta. Barchaga yangilik salom, sizlar bilan Surxon Media kanali. Bugungi videoda hamma Surxondaryo viloyati Sarasa Center'dan yangi qurilgan do'kon Crocs'dan do'kon sotiladi. Ichkarida 30 kvadratlik do'kon bor. Tadbirkorlik bilan shug'ullanaman deganlar bo'lsa, bemalol olib yurishingiz mumkin. Yangi do'konlardan Crocs'dan ichkarida 30 kvadratdan oshiq 36 kvadratlik do'kon sotiladi. Adres Sarasani Center'da Iqbol yonida qurilgan Crocs. Sochi Rossiyada yurganlar bo'lsa, olib misol uchun do'kon ochish yo tadbirkorlik bilan shug'ullanaman deganlar bo'lsa, bemalol ustam albatta. Xo'p, mana aka Crocs'ga kiramiz. Crocs'ga kirganda o'rtada zal bor. Mana aka zal, misol uchun yerda o'zi sotilayotgan narsalar bor, do'konlar bor, ijarada ham misol uchun bu ijaraga beriladi mana bu tarafda. Shuni o'tganda, kirganda xo'p, chap qo'ldan 3-chi do'kon sotiladi. Sotiladi 36 kvadratlik do'kon mana aka. Ko'rishingiz mumkin, ichida hech qanaqa nimalari yo'q, mebellari yo'q. Mana shu do'kon sotiladi. Orqada katta oynasi bor. Ichkari remont bo'lgan. Sochi polkalarini yoki bir stilajlarini qo'yishingiz mumkin. Kafel, misolchi 7 ga, xo'p, 4 necha? Misolchi 60 sm'lik kafel terilgan. Ichkarida svet yoqmaganmi? Sal xiroroq ko'rinyapti. Kasik avtomatdan o'chirilgan ekan. Xo'p, tashqaridan ko'rdingiz, mana shu do'kon sotiladi. Narxi necha pul ekan deb o'ylaysiz mumkin. Albatta kami bor, kelishtirib beriladi. Misol uchun o'quv markazi boshqa nimalar bilan foydalangan. 30 ming dollarga baho qo'yapti. Albatta kami bor, kelishtirib beriladi. Ekrandagi nomerga bog'lanasizlar. Xo'p, telefon raqam. Mana aka do'kon sotiladi. 95lik 076 06 04. Mana aka shu nomerga bog'lansa 95lik 076 06 04. Mana shu 36 kvadratlik do'kon sotiladi. Zo'rona sizga ko'rsatdi. Azonlarimiz o'qorlik bilan shug'ullanib, kiyim-kechak, misol uchun hamma narsa sotilyapti. U yerda telefonlar. Xullas, mana shu do'kon sotiladi. Yana 30 ming dollar degan 30 ming dollar emas, kelishtirib albatta savdo qilasizlar. Shu tarafda chiqish tarafini ham ko'rsataman sizlarga. Endi odamlar ko'p, shuning uchun kamerani sal pastroqda ko'rsatib sizlarga narxlardan tanishtiryapman. Xo'p, mana shu yerdan shunday tashqariga chiqib ketiladi albatta. Xo'p, mana aka, azonni chalamiz. Mana bu tarafda Sarasa Center'i. Mana aka, Sarasa Center'ni sog'inganlar bo'lsa, mana bu tarafda City bor. Xo'p, bu taraf chiqib ketadi Shaxtyor Denovga qarab chiqib ketayotgan yo'l. Mana shu yerda Center'dan do'kon sotilyapti. Xo'p, endi 30 ming dollar deganlar aka, 30 ming dollardan kami bor, kelishtirib beriladi. Endi hamma narsa hisobga olingan holda 30 ming dollar aka baho qo'yapti Center'ga joylashganligi uchun. Va esa dokumentalni, dokumentlarda aka muammo yo'q deyapti. Oladiganlar bo'lsa, akan nomeri ekranda bor. Telefon qilasizlar albatta, kelishtirib narxini savdo qilib olasizlar albatta. Mana aka Crocs'dan 36 kvadratlik do'kon sotiladi. Olib foydalanaman desangiz, marhamat, Sarasa Center'dan. Azonlarimiz, videomiz yoqsa albatta like bosib, palsa qilishni unutmanglar. Videoni sal ichkaridan ko'proq ko'rsatmagan sababli odamlar bor, shuning uchun ko'pchilik tushirmadim kameraga albatta.